Assalomu alaykum, hurmatli brifing ishtirokchilari. Bugungi mavzumiz mulk huquqiga bag'ishlangan hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasining 2023-yilda yangilangan Konstitutsiyasida mulk huquqi insoniyatning negizi va insonning fundamental huquqi sifatida mustahkamlangan. Xususan, 65-moddasida O'zbekiston iqtisodiyotining negizini turli shakllardagi mulk tashkil etadi. Davlat barcha mulk shakllarining teng huquqliligini va huquqiy jihatdan muhofaza qilishini kafolatlaydi. Xususiy mulk daxlsizdir. Mulkdor o'z mulkidan faqat qonunda nazarda tutilgan hollarda va tartibda hamda sud qarori asosidagina mahrum etilishi mumkin. 41-moddasida har bir shaxs mulkdor bo'lishga haqli. Meros huquqi qonun bilan kafolatlanadi. 47-moddasida hech kim sudning qarorisiz va qonunga zid tarzda uy joyidan mahrum etilishi mumkin emas. Uy joyidan mahrum etilgan mulkdorga uy joyining qiymati hamda u ko'rgan zararlar oldindan va teng miqdorda qoplanishi shart. 53-moddasida intellektual mulk qonun bilan muhofaza qilinadi deb belgilab berilgan.